Otam onamni bo'g'ib, osib o'ldirdi. Bir ahvolda ayamni chiqarardi yoki bizlarni kirgizib, mana qara ayang sinlarini deb shu ahvolda yotibdi. Men o'zimni qilgan ishimni bilaman-ku. Onasi olib ketdi dedi-da, men qayerdan bilaman? Men eshitgan gapimda deydi, nima? Aka, siz eshitmasingiz kerak, siz borib ishni o'rganishingiz kerak, chunki sizni mahallangizga bo'lyapti bu voqea. Sizni xalq bekorga saylamaganiga biz ishonamiz. Ayam oldiga keldik, kechki soat 4:00 5:00 kelib, dadam janjal qilib ketdi, ayam urib, narga bosini urib, lablarini yorib, og'zini burnini qon qilib ketdi. 3 kun keyin ayam opam topdi. Ayam. Xayrli kech hammaga. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Azizlar, biz hammamiz guvohi bo'lib kelyapmiz. Ayollarni uyda kaltaklanishi, behurmat munosabatda bo'lish umuman hozir hammamiz ko'rib turibmiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ham juda ko'p guvohi bo'lyapmiz bu narsalarga va mana hozir bizga kelgan aytishim mumkin, yetim, 3ta yetim qiz otam onamni bo'g'ib, osib o'ldirdi degan da'vo bilan kelishgan azizlar. Lekin qog'ozda boshqa gap. Shu insonlarda videosi bor. O'sha videolarda bir taqdim qilsak-da, keyin suhbatimizni davom etkizamiz. Mayli, kelinglar, ko'ramiz. Shohida ayamni osilgan holda topilgan. Xonada izlar bor edi. Endi bu izlar kirib chiqib yo'qoldi. Sudralgan, ko'p qadam bosilgan izlar bor edi. Sudralgan iz bor edi. O'zim ko'zim bilan ko'rdim uni. Ayamni qo'lidan ushlab olib, ayam mahkam ushladim. Ayam jim yotib tur. Otang uyg'onib ketmasin deb mana eshikni yopib ketdi-da. Mana eshikni umuman ocha olmayman-da. Mana naqa qilib yurdim, eshikni ocha olmadim umuman. Mana ocha olmayman. Oradan bir oy oldin oilaviy nizo sabab janjal bo'lgan. Ikkalasi urushgan. Kechqurun soat 10:30 11:00 yaqin ayamni uydan chiqarib olgan. Xuddi mana shuni qipga osilgan turgan edi. Bo'ynida. Burnidan qon kelsa, pastga qarab kelish, qanaqasiga bu yoqqa qarab keladi. Meni gumonim shundaki, avval urilgan, yiqitilgan, qon pastga qarab oqqanki o'sha tarafga. Keyin tikka qilib osib ketilgan. Avvalambor uzr so'raymiz, bu kadrlarni sizlarga qo'yib beryapmiz. Lekin Iroda opa, bu ham Samarqand viloyati Pazarg'om tumanida bo'layapti. Bu go'daklar, bu singillarimizga ko'rib shunaqangi achinib ketyapman. Hali ham bularni onasi osib o'ldirilishganmi yoki o'zini o'zi osganmi? Boya aytgandek, qog'ozda boshqa gap, chunki qizlar aytayapti, otam o'ldirgan deyapti, lekin qog'ozda yo'q. Aksini ko'ryapmiz. Azizlar, hozir mana shu qushta qizlarimiz bizga bugun mehmon kelishgan yuragidan gapirishga men bor uzr so'rayman, chunki bu kadrlarni ko'rib hozir shunaqa hayajondaman, ham yig'lagim kelyapti, ham etim uvishyapti, bilmayman, bir ajoyib holatdaman. Kelinglar azizlar, sahnamizga shu 3ta qizimizni taklif qilsak, birgalikda yuragidan suhbatlashsak bular bilan. Marhamat. Marhamat. Hali bir oy bo'lgani yo'q, bular onasini yo'qotganiga. Faqat iltimos, ekspertlarimizga, shu yerda o'tirgan, kuzatib yurgan insonlarga savollaringizni salgina o'ylab gapirsalaring. Assalomu alaykum. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz bu ko'rsatuvga kelishimizdan maqsad kimdidir qamatish yoki kimdidir ustidan ayblov yog'dirish emas. Xo'p. Bo'lib o'tgan voqeaga oydinlik kiritish. Bizning maqsadimiz shu. Bizga ham oson emas. O'zimizni, bizni boqib katta qilgan otamizni qotil deb atash. Avvalambor hamdardligimizni qabul qilinglar. Juda go'zal qizlar, shunday emasmi? Kimga o'xshaysizlar? Adelagami, oyilagami? Ko'plar ko'rganda onangga o'xshaysan deydi. Ko'plar, hammamiz deyarli onamizga o'xshaymiz. Voqea sodir bo'lganda qayerda edinglar? Janjal bo'lganda 31 avgust kuni kechasi, kechki payt janjal bo'lgan ekan, men savdoda edim. O'sha paytda Tarvuzxon bilan savdogarlik bilan shug'ullanamiz. Ya'ni siz savdo bilan shug'ullanasiz. Yoshingiz nechida? 16 yoshda. 16 yoshda. Maktabga borasizmi? Ha, boraman. Maktabdan bo'sh vaqtingizda savdo bilan shug'ullanasiz. Savdo bilan?
Otangiz sizlar bilan birga yashaydilar. Ha, o'sha paytda yashaydilar. Hozir bir oy ikki oy oldin sizlar bilan yashirdilar. Aha. Va undan avval ham yashashgan, ajrashishmagan, to'g'rimi? Yo'q. O'sha 31 avgust kuni kechki janjal bo'lgan, meni chaqirdi dadam, ki uyda janjal bo'lyapti dedi. Dadangiz sizni janjal bo'yapti deb uyga chaqirdilar. Ha, chaqirdi. O'zini hal qilish olmasa ekanmi? Siz nima chaqiradilar? Ayangni ketkizib, ayangni chiqaryapman, ayang ketkizyapman. Ki davay kur dedi. Uyda nechta farzandsizlar? Uyda 5 farzandmiz, birimiz to'y bo'lib chiqib ketgan, bitta farzand 1-chi guruh nogironi, mendan 1 yoshga topacha 1-chi guruh nogironi. Ya'ni uyda 5 farzandsizlar, 1-chi opachangiz chiqib ketgan, turmush kechirib, 2-chi opam to'y bo'lgan. Ha, 2-chi opangiz to'ylari bo'lgan, katta opangiz nogironlar, uydalar ya'ni. Ular ishlamaydi. O'sha paytda kim bo'lgan uyda? Uyda o'sha paytda bu kichkina singilcham, keyin o'sha nogiron opacham bo'lgan, mendan 1 yoshga topacham bo'lgan. Keyin meni o'sha savdo joyidan chaqirishdi, kechqurun soat 9 atrofida edi. Uyga bordim, uyga borsam ayamni lablari yirtilgan, burunlari qonagan, kiyimlari qon bo'lib ketgan ekan, sochlari to'zigan ahvolda. Shu er-xotin janjallashganda farzandlarini har doim ham chaqirisharmidi, ko'p janjallashib turisharmidi? Ha, men tug'ilganimdan buyon esayman, shu tug'ilganimdan, ismini taniganimdan buyon uyda janjal bo'ladi. Asosan qish mavsumida juda ko'p bo'ladi janjal. Nega aynan qish mavsumida? Hamma uyda bo'lishadi. Yomonlashmas. U nima bo'lganda ham meni buvim, lekin yomonlashmas. Buvingiz ya'ni dadangizni onalari. O'sha uydagi har birta urush janjalining sababchisi o'sha buvimlar edi. Choy ichib o'tirgan paytda onam xonasi chaqirardi buvim dadamni, nimalardir gapirardi. Bizlar o'sha paytda buvimning xonasiga borishga qo'rqardik. Nima gap qo'yibsan deb bizlarni ham urib urushib ketardi. Keyin o'sha janjal asosan nimadan chiqardi? Onamni xonasi kiradi dadam. O'sha tuppa tuzuk kirgan, yaxshi kirgan odam bajohat bilan, jahl bilan chiqib ketardi. Dagini janjal nimadan chiqardi? Muammo nima deydi? Oilangizda muammo nima? Sabab er-xotinning urushiga sabab nima? Bilmaymiz, o'sha narsada yetishmovchilikmi? Yetishmovchilikdandir. Keyin onam uncha ayamni chiqishtirmasdi dadam bilan. O'sha ayam uyda mol qarardi yoki ro'zor ishi bo'lib o'tgan paytda o'zimizni oldimizda sudrab kelib yoki urib ketardi yoki xonaga kirgizib eshik derazani yopib urardidagini bir ahvolda ayamni chiqarardi yoki bizlarni kirgizib mana qara ayang sinlarini deb shu ahvolda yotibdi deb har safar o'sha mamda kichkina bolaligimizdan to hozirgi paytgacha har bir janjalga bizlarni sabab chiqib ruhan nima desam ya'ni biron bir sabab bo'lish kerak-ku, to'g'rimi? Uyda janjal bo'lishda. Masalan, 5 ta qissalar, to'g'rimi? Uyda 5 asosiy sabab. Asosiy sabab qiz bola bo'lib tug'ilganligimiz edi. Ya'ni aynen. Oilada o'g'il farzand yo'qligi uchun ayangiz doimiy ravishda kaltak yegan. Shundaymi? Haqiqatan hozir O'zbekistonda faqat qiz bola tug'ilsa oilada ajrimlar juda ham ko'p. U Alloh beradi-yu, qiz bolami, o'g'il bolami? Lekin hozir sizlar har doim yaxshi yashab kelgansizlarmi yo har doim uyda yetishmovchilik? Har doim uyushmoq janjal bo'lgan-a? Har doim. Hech yaxshi paytlarini ham ko'rganmisizlar ota-onalaringiz? Yaxshi yurgan, yaxshi gaplashgan. Endi noshukurlik emas, bor, bo'lgan, lekin o'sha bo'lgan yomon vaziyatlar ham o'sha yaxshiliklarning o'rnini yopib keta oladi bemalol. Buvingiz qayerda hozir? Buvim dadam bilan yashayapti. Biz bilan yashaydi, dadam kenja farzand. Bizning uyimizda yashardi. Bilmadim, ozroq qarilikni injiqligi deymizmi? Tushunmayman to'g'risi. Yoki o'sha dadam ayamdan oldin buvingizning gaplarini eshitganmisiz? Nimalar dirdilar? Buvingiz Yo'q paytlari bizlarga ayamni gapirardi. Nima deb? Ayamni haqoratlardi. Ayang unda, ayang bunda, ayang gapiga kiravermanglar deb. Ayamni yomonlardi. Bizlarni ko'zimizga iloji boricha yomon ko'rsatishga harakat qilardi. Ayangga o'xshamanglar. Ayangga o'xshasang ro'zoring bunday bo'ladi, bunday bo'ladi. Erini bajarmaydi. Buvingiz necha yoshda? 51-yil, 1951-yil 71 yoshda hozirda. O'sha voqea bo'lgan paytda singilchingiz uyda bo'lgan, to'g'rimi? Ha. Ismlari nima? Madina. Madina xon, kelisdan bir gaplashaylik. Madina, o'sha urush janjal bo'lgan paytda uydamidingiz? Nima bo'ldi, aytib bering bizaga? Ayam bilan choy ichib o'tiruvdik. Ha. Dadam namoz o'qib chiqdi. Onam bilan bir telefonda gaplashdi. Keyin ayamni bir uyga kirdi, chaqirdi, eshik derazalarni yopib gaplashib, baqir chaqir qilib chiqdi. Oldimda, ko'z oldimda urdi. Opam chaqirdi, opam keldi, qorong'ida edi. Soha nechaligini bilmayman. Opangizlarni kim chaqirdi? Dadam chaqirdi. Keyin opam kelganda, ayamni opam oldi urib, ayam tarafini olaman desam, opamni ham silt tashladi. Men dedim, nohaqdan qo'rqaman, xato oldiga bordan qo'rqaman. Opam bor vaqti, temir belinchakka itarib, og'zi burnini qonqib,
Lavini yirtib uydan chiqarib yubordi. Ko'p bo'lgan bunoq voqea uylarda? Ko'p urarmidi adiz? Ha. Oyizlarni uydan chiqarib yubordilar. U oyizlar qayerga borardilar o'shanda? O'zlarini uyga. Tug'ilib o'sgan uylariga ketardilar. Ularni oyizlarni ota-onalari hayotmi? Qizlar? Ha. Hayotda? Ha, hayotlar. O'sha haydalgan paytda ularnikiga borib turganda. Ha. Ular indashmaganmi masalan? Nimaga uryapsan? Kelib ularni kelishtirib qo'yishga yoki mana janjal to'polon bo'lishini oldini olishga harakat qilishmaganmi? O'sha ikkinchi opam tug'ilgan yili ham kichkina paytda ham bir juda ham katta urush janjal bo'lgan. Ayamni uyda pul o'g'irlagansan deb. Nima o'g'irlagansan? Pul o'g'irlagansan. O'sha paytlar non qilardi-da dadamlar. Non qilardi. O'sha non qilgan pulidan sen pul o'g'irlagansan deb tuhmat qiladi-da, ayamni juda ham urib haydab yuboradi o'shanda. Keyin uyiga boradi. Uyidagilar shunda ham qizim, qo'y unday qilma. Birinchi turmushingdan o'zi bunday bo'lding, ikkinchisida endi aytganini qilib, ko'ngliga qarab yasha, baribir ayol kishisan. Picha sabrli bo'lish kerak ayol kishi deb o'shanda ham qaytargan bo'lgan. Aha, ha. Birinchi turmushing deganlar? Ya'ni ayizdan ikkinchi turmushlari ham bo'lgan. Ayam birinchi turmushga chiqqanida men tug'ilganman. Ayizlar. Ha, men 1 yoshga kirganimda meni dadam avtohalokatda vafot etgan. Keyin oradan 2 yil o'tib, bu kishiga turmushga chiqqanda dadamga. Demak, shu narsa ham hech sabab qilib ko'rsatilmadi janjallarga. Janjal bo'lardi. Men 2 yosh, 3 yosh esimda endi tanigan qizcha edim. O'sha otangiz, ya'ni o'gaylik qilganmi hozirgi otangiz? Ha, o'sha janjal bo'lardi, ayamni urib, yomon ahvolda hushidan ketib qolardi, suv sepib o'ziga keltirib, meni qo'limdan ushlab, olib kelib, ko'r. Ayang seni deb tayoq yedi deb ko'rsatardi menga. Xo'p, bilishimiz bo'yicha sizni uydan o'sha adangiz haydab yuborishgan. Nima sababdan haydab yuborishgan? Bu voqea 3 oy oldin bo'ldi. 28-iyul kuni. Menga u oilada yaxshi muomala qilinmasligini qo'shnilar hamma yaxshi biladi. U oilada meni gapimni hech kim eshitmaydi. Ya'ni 1 yoshligingizda o'sha odamni ko'rgansiz, ota deb qabul qilgansiz. O'zingizni otangiz emasligini qachon bilgansiz? O'zimni otam emasligini 15 yoshligimda bilganman. Kim aytgan sizga? O'zimni dadamni, opa singillari menga nima qilib keyin xabar olganda. Ungacha sezarmidingiz bir qandur xatti-harakatlaridan yoki o'shlik qilib nima harakatlar qilardi? O'rtamizda masofa bo'lardi asosan. Singillarimni erkalasa, men ham erkalanishga borsam, men rad javob olganmanda. Nimaga deb o'ylardingiz? O'sha shunaqa o'ylardim. Men daji ayamga ham begonaman deb o'ylardim. O'sha oilada balkim bolasi bo'lmaganligi uchun asrab olgan. O'shaning uchun hamma shunaqa muomala qilar. Keyin bolasi bo'lib ketgandan keyin men o'zi keraksiz bo'lib qolganman deb o'ylardim. Oilada o'zimni shunaqa his qildim. Lekin opa singillaringiz bilan munosabatingiz qanaqa edi? Opa singillarim bilan juda yaxshi munosabat. Shunaqa darajada janjallar bo'lardi. Ayam shunaqa sabrli ayol edi. Dadam kaltaklab ketmasin deb ayam o'zi bu yoqqa chetga olib bir shapat, ikki shapat urgan vaqtlari bo'lganda. Shu kishini qo'lidan tayoq yemasin-da deb nima qilgan vaqtlari bo'lgan. Kichkina singilimiz ravon-ravon gapirdi-da. O'zini fikrini, shu bo'lgan ko'rgan narsalarini aniq tiniqib aytib berdi. Demak, bu narsa har doim davom etib, o'sha yosh go'dak bola o'sha onasi tayoq yeganligini ko'rib, mana katta bo'lyapti. Bu yerdagi ekspertlarimizga savol bo'layotgandir. Bular nima muddao bilan keldi bu yerga deb. Kechirasizlar, hozir 1 oy. 1 oy bo'ldimi? Keling, shu voqeani oxirgacha shu kichkina Madinadan eshitdik-da, keyin nima bo'ldi? Mana o'sha fojia yuz bergan kuni Madina, shu oxirgacha yetib bera olasanmi? Ayam uydan chiqib ketdi. Ha. 1 oy o'tdi. Keyin kechga opam aytgan nog'on opachamga, opam mollarga qarab, opamga qarolmay qoldi. Keyin dadam nima qaramayapsan deb, bannaga eshikni yopib urib ketdi. Darvozani oldigacha sudarab kelib, yasasang yasa, bo'lmasam shunday uchinchi xotin olaman deb gapirdi. Keyin biz bu kursga chiqib ketdik. Ayam oldiga keldik, kechki soat 4-mida, 5-mida kelib, dadam janjal qilib ketdi, ayam urib, narga bosini urib, lablarini yorib, og'zini, burnini qon qilib ketdi. 3 kun keyin ayam opam topdi. To'g'risi, bu so'zlarni eshitib, men o'zim g'alati bo'lib ketyapman, to'g'risi. Bu qizlarning ahvoli qanday? Irodaxon, uzr. Hozir aynan shu kichkina qizimizdan so'rashligimiz juda ham noto'g'ri.
Ötmüşlerini yana kaytattan bir madde miyasiga biz mıxlab qo'yish vazifasini bajaryapmiz. Yo'q, bilasizmi, bu shu qizdan so'ramaydi. Yo'q, bu yagona guvoh bo'lganda o'sha paytda. Mayli, yagona guvoh bo'lsa-da. Bu qizni, menimcha o'sha ichki ishlar xodimlari, prokuratura ham so'roq qilgan, chunki bu yagona guvoh bo'lgan. Endi biz hozir masalaning mohiyatini tushunish uchun ba'zi shu savollarga javob berishga to'g'ri kelyapti. Mayli. Shuni so'ramaydik qizimizdan. Mayli, siz gapirib bera qoling. Siz uyga kelgan paytingizda oyingiz, ayangiz, ya'ni kalta kelgan holatda tirik bo'lganlar, to'g'rimi? Ha, uyga borsam, shu savdo joydan uyga keldim. Ayamga qarasam, urib tashlangan, umuman urib tashlangan, sochlari tuzigan holda, lablari yorilgan, burunlari qonagan, kiyimlari qon ahvolda ekan. Dadang kelib janjal qilib ketdi dedi. Opangni pasportini so'ragan edim, urib ketdi meni dedi. Pasportlarini nima so'raganlar? 3 oy oldin meni chiqarib yuborganda qoralik pasportimni qo'limdan olib qo'ygan edi va faqat ustimdagi kiyim bilan ko'chaga haydagan. Nega? Qo'shnimiz bir erkak kishi, ismi Farhod, bir devor qo'shnimizga menga jinsiy aloqada bo'lishni taklif qildi. Kim? Qo'shnimiz. Erkak kishi. Xo'p. Telefon orqali taklif qilyapti. Taklif qilmayapti, pupsa qilyapti. Agar shunga rozi bo'lmasang, deb menda video bor, uylaringga odam kirib chiqqanini videosi bor, o'shani dadangga ko'rsatib, buni go'zal kirgizgan deb aytaman dedi. Men ismimda aytib. Men o'yladim, dadam baribir ham meni gapimga ishonadi, men shunaqa desam, meni gapimga ishonadi deb o'yladim. Keyin so'ragan yo'q, nima bo'ldi, nima uchun unaqa deyapti degan yo'q. Bitta bolani videoga tushirgan. U videoda men ko'rinmaganman ham. Vashidda shunaqa tuhmat qilyapti. Bu bola kirdi uyga deyapti, 1,5 soatdan keyin chiqdi deyapti. U bola, demak, videoda sizni eshigingizni tegida turgani aks etgan, to'g'rimi? Shunday. Ichkariga kirgani ham aks etganmi? Unisini bilmadim. Men videoni hali ko'rib tanishib chiqqan joyim yo'q. Lekin ko'rganlar aytyapti, u videoda sen yo'qsan deyapti. Men o'zimni qilgan ishimni bilaman-ku. Xo'p, tuhmat qilibdi, demak, keyinchi so'rayapti yo'lda nima? Dada, tanimayman u bolani. Rostdan hali u Farhod haqida gapirishga ulgurganim yo'q. O'sha uyga kirgizib meni urib, oqsildim. Sizni ham urdi. Urib, ha. Sochlarimdan ushlab devorga urdi. Xullas, ayovsiz darajada urdi. O'sha vaqtida meni o'sha ahvolda ko'rgan odamlar ham bor. Faqat meni bitta aybim shu bo'lganki, borib militsiyaga xabar bermaganman. Nima bo'lganda ham meni otam boqqan odam deganmanda, u odamga yomonlikni ravo ko'rmagan. Isbotlanmagan narsa. Isbotlanmagan narsa. Aytyapman, tanimayman u bolani desam, shunaqa. Uyingizda shunaqa ayollar kalta kiyishini, zo'ravonlikka uchrashini mahalla xodimlari bilarmidi? Bilardi. Mahalla raisi o'sha ayamni vafotidan keyin tipir-tipir qilib keldi uyimizga. Men bilmagandim hech narsani deb. Qo'limizdan tushuntirish xati yozib ketdi. Nima deb tushuntirish xati yozdinglar? Bizlarda davoyimiz yo'q deb yozib beringlar deb keldi-da. Nimaga yo'q? Undan keyin mahallaga murojaat qilmagansizlar dedi. Yozma murojaat qilinmagan rostdan. Demak, mahalladan davoyimiz yo'q degan ariza, to'g'rimi? Shunaqa yozib beringlar deb keldi. Fojiadan qancha avval bo'ldi bu? 3 oy oldin. 3 oy oldin. 3 oy oldin. Undan keyin? Keyin meni chiqib ketayotganimda dadamni singlisi ammam meni uyimga bor. Ko'chaga boshqa joyga chiqib ketmadim. Ya'ni ular ham o'gay ammangiz, ha? O'gay ammam. Uylariga bordim, rostdan ham. Keyin bu janjallar bosib-bosib ammam ham uyiga orqamdan borib, ko'zlarimga, ko'kargan joylarimga dori qo'yib, tabletkalar ichirib, magniy B6 tinchlantiradigan tabletkalar ichirib, bir hafta ko'zim yaxshi bo'lgandan keyin, hamma joyim yaxshi bo'lgandan keyin, u borib tog'amlarnikiga qo'yib keldi. Ammangiz oldin ham sizlarga mehribonchilik qilib turarmidi? Ammamning xarakteri yaxshi edi, lekin o'sha vaqtdagi qilgan xatti-harakati men militsiyaga chiqib ketmasligim uchun ushlab turish bo'lgan. Hozir biz o'sha mahalla raisi bilan bog'lanamizmi aka? Raisdan bog'lanishga harakat qilamiz. Raqamlari bormi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz sizni yuragidan gapiramiz, ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Samariddinova Surayyo degan ayolni o'limi bo'yicha hozir qizlari murojaat qilib kelishgan. Mahallani shu ayolga qilinayotgan zo'ravonliklardan xabari bo'lganmi, bo'lmaganmi? U o'zini osib o'ldirgan ayol bizni mahallada yashagan emas. Qayerda yashaganlar? Juma shahridagi Navoiy degan mahallada yashagan. Rostmi? Mahallada otasi yashaydi, otasi. Samadiyev Zokir deydi. Otasinikiga janjal bilan qaytib kelgan.
janjal bilan. Uni bizni xabarimiz ham yo'q, bilmaymiz ham, bizga biz nima ham bermagan. Keyin nima bo'lyapti? Kechasi kelyapti degan xotinini mana shu uyda, otasining uyida, ota uyida urib ketyapti. Bu ayol o'z otasining uyida vafot etyapti, to'g'rimi? Hay, urib ketyapti, otasi insiz odam turolmaydi. Lekin undan avval sizni mahallangizda turgan, to'g'rimi, yashagan va doimiy ravishda yashagan, uzluksiz ravishda kaltak kalta yeb kelgan, arazlab kelgan. Xo'p, kalta yeb kelgan bo'lsa, sizga murojaat qilishganmi, yo'qmi? Yo'q, yo'q, menga murojaat qilgan yo'q. Lekin bu yerda qizlari ham otam tarafdan kaltaklandim, men mahallaga murojaat qilganman degan da'voni aytishyaptilar, to'g'rimi? To'g'ri, balki siz so'rang, Navoiy mahallasi bo'shi yashab turgan mahallaga murojaat qilgandir. Bitta savol bor edi, aka. Murojaat bo'lgan emas. Aka, bitta savol bor edi. Sizni xodimlaringiz, hokim yordamchisi bormi? Bor, hokim yordamchisi bor. Yoshlar yetakchisichi? Bor. Ayollar bo'yicha sizni o'rinbosaringiz bormi? Bor. Uchastka noziri bormi? Bor. Ben boshqalarni hisoblamaganimda 5ta odamni hisoblab chiqdim. Hurmatli yurtdoshimizni o'sha mahalladagi tinchlik bo'lishi uchun, hayot yaxshilanishi uchun har bittangizga oylik berib, sizlarga chiroyli bir sharoit yaratib berdilar. Endi bu faqatgina mahallani fuqarolari sizlarni borib eshigingizni taqillatib, masalalarni murojaat qilishi shart emasligi uchun qilingan. Ya'ni o'sha men ta'kidlagan har bir inson, har bir vakil xonadon va xonadon yurib, har bitta inson bilan uchrashib, ularni dard tashvishini eshitishlari shart. Har holda Toshkentda shunaqa bo'lyapti. Nimaga bu savolimga nima deb javob berasiz? Sizni vakillaringiz siz aytayapsizki, bu boshqa joyda yashaydi, faqat kalta kelganidan xabarim bor. Javob beraman. Sizni kim o'zisiz? Kimsiz? O'zingizni tanishtiring. Men Toshkent shahar kengash deputati Rasul Boburman. Rahmat Bobur aka. Endi meni oilamda, meni mahallamda 700 ta oila bor. Men har biriga kirib chiqsam, har kuni men ustid qila olmayman. Akajon, bu oila qanaqa oila edi? Ayol qanaqa ayol edi? Otalari kim bo'lib ishlagan? Otalari, onalari kim bo'lib ishlagan? Ayol 25 yil oldin, 23-25 yil oldin turmushga chiqib ketgan. Rahmatlini qizlik paytlaridan tanirmidingiz? Qizlik paytida tanirdim, ha. Tanigandi sababi men o'qituvchiman, u qizni o'qitganman. Aha, qanaqa o'qiganlar? Yaxshi o'qiydi, aro o'qirdi. Katta rahmat sizga. Hozir rahmat azizlar. Bir minut, e'tirozingizni bekorga gapirganim yo'q, chunki Toshkent shahrida bizga o'sha saylov okruglarimizda har bitta mahallada 7000 ta, 8000 ta odam yashaydi-da. Endi bar bitta oilada 5 ta odam bo'lgan taqdirda ham yaxshigini nima chiqadi? 700 tagina xonadonni aylanish uchun 5 ta odam menimcha hattoki erga tegib ketgan taqdirda ham o'shalarning dardini eshitish uchun qilingan bu sharoit. Bu xuddi shunday. Tanqidga sazovor. Bular gaplarimni eshitmadilar, lekin mayli bu keyingi mahalla raisini ham eshitib ko'raylik. Bobur aka, nima deb o'ylaysiz? Masalan, shu ayol ota uyiga qaytib keldi, narigi mahalla raisi eshitmayapti dardlarini bularni-da. Bular o'zlarini ota uylariga borib, o'sha yerdagi mahalla raisiga, bizni o'sha tushgan uyimdagi mahalla raisi eshitmayapti, bizning dardimizga befarq qarayapti deb murojaat qilsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Buni men bekorga aytmayapman. Bizaga hozir Germaniyadan kelgan mehmonlar u bizning mahalla tizimimizni ko'rib qoyil qolib ketdi. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari shunga e'tibor beryaptilar, mablag' ajratyaptilar. Sodda til bilan aytadigan bo'lsak, insonni qo'lidagi pulsini sanagandek sezib turish kerak mahallani rahbarlari va xodimlari. Kim qanaqa dard bo'lyapti, nima muammo bo'lyapti? Davlat tomonidan yoki jamiyat tomonidan nima yordam berish kerakligini hammasini xabardor bo'lish kerak. Buni qilinmagani menimcha yaxshi emas. Shu har bitta mahalla hozir kichkinagina bir davlatcha-da, o'zini-o'zi boshqarish prezidentimiz tomonidan juda ham yaxshi tashkil qilingan, lekin odamlarni o'zlari qanaqadir masalan uydagi zo'ravonliklar yoki qanaqadir muammolar bo'lsa, borib murojaat qilishga uyalishadi. Endi o'zbekchilik deyishadi, andisha deyishadi. Oxir oqibat mana shunaqa holatlar kelib chiqadi. Nima maslahat berasiz? Assalomu alaykum. Avvalambor, ushbu ko'rsatuvga taklif qilganingizdan rahmat, minnatdorman. Hozirgi bu voqea meni titratdi, to'g'risida. Bir narsaga men hayronman. 25 yil oldin turmushga chiqib ketgan mahalla nimaga qaramadi? Bu ayol shuncha zulm boshidan o'tkazgan, shuncha kaltaklangan mana bolalar yetyapti. Nima uchun mahallani xotin-qizlari, profilaktika noziri, ichki ishlar inspektori, ayollar bilan ishlaydigan inspektor bor?
Hurmatli deputatımız etkenlerdek 5'te 5'te xodim işliydi bitta mahallada. Ondan taşqari içki işler xodimi bor. Nima uchun bular murojaat qilishmagan? Mahalla nimaga bu xonadondan xabar olmagan? 25 yil oldin uzatilib ketgan xonadonda hozir gapirvamiz. U noto'g'ri. O'tda mana yoshlik davri o'tgan maktabda o'qigan o'tgan maktab direktor bilarkan, tanirkan. Menimcha bu ayol, meni fikrimda, bu ayol bu xonadonda ikkinchi turmush ekan, jonidan o'tgan, kaltaklangan, azoblangan, farzandini shunchalik xo'rlashgan. Nima uchun qaramadi bular? Uchastka nazori qatga qaradi. Mahalla mutaxassisi ayollar bilan ishlaydigan qatga qaradi. Keling, shu savollarga javob olish uchun biz hozir bular yashagan o'sha mahallaga bog'lanishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Keling, savolni shular bersinlar. Opajon, siz savol beringda. Sizning mahallangizda bir oy oldin bir ayol o'z joniga qasd qilingan. Siz bu oila haqida nima deya olasiz? Sizga murojaat qilishganmi? Bu oila Abdullayeva xotiyatdi xonadoni, endi bularni qaynonasi bo'ladi. Davlati Zafarjon va Samarjonova surayonlar. Suraydi bu oilada. 5 nafar farzandi bor. Bir nafar farzandi Samarjonova suraya bilan birga kelgan. İkinci turmuşu demoqchiman men. Juda yashaydi bular, tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Hozirda tarvuz sotadi. 2 nafar nogironi bor. Bu Salahuddin va Go'zal ikkinchi guruh nogironi, yana Davlat va Sevara Sitorasi bor, birinchi guruh nogironi. Ayollar daftariga kiritilganmi? Ayollar daftariga kiritilgan, ha. Samarjonova suraya ayollar daftariga kiritilgan. Notinch oila ro'yxatiga kiritilganmi? Shuncha azobni ko'rgan ekan. Notinch oila ro'yxatiga kiritiladi. Biron marta bir bizlarga murojaat qilgan bo'lmasa, oilamizda janjal bo'lyapti degan bo'lmasa. Endi qarang, siz murojaatni kutib o'tirdinglarmi? Nimaga prezidentimiz aytganlaridek xonadonma xonadon yurib o'rganishinglar kerak-ku? Sizlar nima ish qildinglar? Hokim yordamchisi yurdi. Yoshlar yurdi, xotin-qizlar yurgan. Bilmadinglarmi, shu xonadonda shunaqa zo'ravonlik, ayol kishi kaltak yeb, mana bu 5 ta bolasi qiynalayotganini bilmadinglarmi? Yo'q, bizlar xabarimiz yo'q, aytganda bilaydik. Demak, ishlamayapsizlar. Sizlar ishlaganmiz. Mana shu Samarjonova surayaga nogiron farzandlari borligi uchun pensiya to'g'irlab berganmiz. Yo, kechirasiz. Pensiya to'g'irlab berganingizga baraka topinglar. U davlat tomonidan ajratilgan pulni yetib borganiga xudoga shukr, lekin yurgan degan tushunchani men tushunmayapman. Sizlardan yurish talab qilinyaptimi? Buni joyi o'rganib, muammosi qayerda, psixologik muammo bormi, boshqa bormi, shu masalalarni o'rganish deyilmaganmi? Yurish deyilganmi? Aka, eshiting. Birinchidan ular uyda, masalan, ikkita joyda savdo qiladi. Bir joyda onasi o'tirsa, bir joyda kelini o'tiraydi. Boyagi kiyov bola Zafar tovar olib keladi, tarvuz tashiydi. Ular yozi bilan 5 oy 6 oy uyda bo'lmaydi. Keladi, yuvinib, ovqatini yeb ketadi. Bu mana bu qizlari ham savdoda o'tiraydi. Bo'lib o'tgan voqeada mutlaqo sizlarning mas'uliyatingiz yo'q deb hisoblayapsiz. Xabari yo'q bilan, xabari yo'q. Mas'uliyat yo'q deb hisoblayapsiz. Ya'ni bo'lar ish bo'ldi, bizni aloqamiz yo'q. Yurganmiz, borganmiz, tarvuz sotgan, shunaqa demoqchimisiz? Yo'q, unaqa demoqchi emasman. Nimaga? Nima uchun bo'lmasa bo'lib o'tgan voqea haqida e'tirozimiz yo'q. Bo'lib o'tgan voqea haqida e'tirozimiz yo'q degan hujjatni qo'l qo'ydirib oldingiz bo'lmasa. Men qo'yishdimaga qo'l qo'ydirib olganim yo'q. Xo'p, aka, kechirasiz, ismi familiyangizni aytib yuborsangiz. Ahmedov Aslan. Xo'p, qarang, bizlarning qo'limizda hozir shunaqangi rasm, suratlar va videolarni olib kelib berishgan. Osilishdan oldin juda qattiq kaltaklangan. Bularda ham xabaringiz yo'q menimcha, to'g'rimi? Yo'q, kelinda bunday bo'lgan, eshiting. Oilaviy kelishmovchilik bo'lgan shu mana bu men eshitdim, keyin gaplashdim Salohiddinova Go'zal bilan nimadir gap bo'lgan arada, keyin shu arada janjal boshlangan. Keyin onasi arizada ketib qolgan ekan. Ketib turib, keyin bu 3 ta bolasini ham bir oymi 15 kundan keyin 3 ta uchala bolasini ham onasinikiga olib ketdim. Bu kiyov bola Zafar borgandagini o'sha yerda kaltaklagan ekan, kelin borib bu kunisiga ichkilarga arza bergan ekan. Bola yolg'on gapirmaydi, bola to'g'ri gapiradi. Ayol kishi kaltaklanib, jonidan o'tganidan keyin bolalarini olib ketgan bo'lishi mumkin. Akajon, hozir qizimiz shu marhuma ayolning farzandlari sizga murojaat qilmoqchi ekanlar.
O'sha janjal bo'lganda onamiz ki bizlarni olib ketgani yo'q. O'sha ketishimiz oldi bir kun kechqurun janjal bo'lgandan keyin chiqib ket, yashasang yashamasam chiqib ket degandan keyin bizlar o'z xohishimiz bilan uchalamiz, uchta farzand chiqib ketdik onamizni oldiga. Chunki o'sha bir oy davomida bilmasam, qizil mashindan keyin onasi olib ketdi dedi-da, men qayerdan bilaman, men eshitgan gapimday deb nima? Aka, siz eshitmasingiz kerak, siz borib ishni o'rganishingiz kerak, chunki sizni mahallangizga bo'lyapti bu voqea. Sizni bekordan bekorga oylik to'latib davlat mahalla raisi qilib qo'yishgani yo'q. To'g'ri, o'ziga otish, o'z joniga qasd Navoiy mahallada bo'lgan emas, Javob Qosim mahallada bo'lgan. Yo, u mahallada bo'lgan, aka. Nargi mahallada bo'lgan. U nargi mahallada bo'lgan, lekin muttasil kaltaklanib kelgan ayol sizni mahallangizda. Kim murojaat qildi? Bizlar eshitmasa qaydan bilaylik kaltaklangan? Eshitmaganman, bilmaganman, deyapsiz, to'g'rimi? Ha, aytganda. Sizni xabaringiz bo'lmagan, to'g'rimi? Ya'ni sizni mahallangizda umuman mana shunaqa muttasil kaltaklanadigan yoki muammosi bor oilalar murojaat qilib turishadi o'zi? Qilishadimi? Ichki janjal qiluvchilar bor. Jonbayga davolanishga, majburiy davolanishga jo'natyapmiz. Shug'ullanamiz, nima shug'ullanmaymiz? Bu mahallaga murojaat qilganlar. Bular hech qanaqa murojaat qilishmagan, hech ham. Na og'zaki, na yozma, na telefonda biror marta murojaat qilgan emas. Demak, hozirgi gap-so'zdan kelib chiqyaptiki, fakt murojaat qilmagansizlar, to'g'rimi? Ha, shunday. Bo'ldi, murojaat qilishmagan ekan. Demak, lekin to'xtang-da shu yerda bitta narsa. Mahalla komimiz onamni ham, dadamni ham juda yaxshi tanirdi, juda yaxshi bilardi. Oilaviy muhitimizni ham yaxshi bilardi. Prosta o'sha onamdan nima hayiqqanidanmi yoki onam bilan juda ham yaxshi kelishgani uchunmi aralashmasdi, o'zaring bilasan, o'zaring qilasizlar demasdi, aralashmas umuman. Lekin bilardi o'sha aynan muhitda xabari bor edi. O'zi umuman murojaat qilmaguncha mahalla raislarini aralashishga haqqi bormi, yo'qmi? Albatta, haqqi bor. Bizani mahallada Toshkentda mahalla raisi unda yonida militsiya xodimi borlar-yu, hamma xonadonga kirib chiqadi. Urush bo'lsa bo'lmasa, tinch o'tiribsizlarmi? Uzatgan qizingiz yaxshimi? Xabar olib turishadi. Men Yunusobod mahalliga. Ha, qarang, aka, siz xabar olganingizda bularning uyi tinch bo'lgan. Siz xabar olayotgan paytingizda, aynan, to'g'rimi? Bular uyida bo'lmasa, sezonda. Siz nima deysiz, opa? Sezon vaqti kim bular bilan uyida? Profilaktika inspektori degan tushuncha bor. Profilaktika degani oldini olish degani. Ana sizning savolingizga javob. Profilaktika noziri. Demak, notinch oila bo'lishiga qaramasdan e'tibor qaratmagansiz. Buni inkor qilishga haqqingiz yo'q. Bularning otasi qanaqa inson edi? Dadasi maktabni bitirgan. Ma'lumoti o'rta. Mahalla kuyiga qo'shilib turamidilar? Qo'shiladi, masjidga boradi, namoz o'qiydi. Ha, demak, ichmaydilar chi. Bu ona, bu ibratli oila, hajga borib kelgan oila bu janjalli oila emas-ku. Janjalli bo'lsa, lekin murojaat qilsa shug'ullansak, naborat bu hoji onani, bitta hoji onalar janjalli bo'lgan oilalarga borib janjallar tinchitamiz. Sizni xalq bekorga saylamaganiga biz ishonamiz. Umuman xalqingizga, o'sha mahallangizga jon kuyar ekanligingiz ovozingizdan bilinib turibdi. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu holatni oldini olsa bo'larmidi? Nima qilsa bo'lardi sizningcha? Masalan, sizga kirib, bular murojaat qilish kerakmidi, yozish kerakmidi, nima qilish kerak edi? Bularni endi opa bu yerda gap ko'p ketyapti, bilmayman, birikta videolarni ham ko'targan, prokuraturaga topshirgan, bular ham hali bilmayman qanaqa vaziyat bo'ladi to'g'risi. Siz nima maslahat bera olasiz? Mana shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun uyda muttasil kalta kiyotgan, masalan, ayollar bo'lishi mumkin, ba'zi holatda erkaklar ham kalta yeyishi mumkin, to'g'rimi? Shunaqa holatda mahalla opajon, men o'ylayman mahalla profilaktika inspektori, xotin-qizlar bor, birga shug'ullanib, otamaylarimiz bor. Demak, ularga himoya ordeni berilishi kerak. Nima maslahat berasiz? Mana shunaqa oilalar sizga murojaat qilish kerakmi? Albatta murojaat. Sal bir marta janjal bo'lganda murojaat qilish kerak bizlarga. Aka, rahmat sizga katta. Sog' bo'ling. Go'zalga savolim bor, men bir narsaga oydinlik kiritib olay demoqchiman. Boya o'sha Farhodda qanaqadir video bor ekan. U qanaqa qilib 1,5 soat kimidir video oladi? U video olishdan manfaat nima? 1,5 soat olinmagan. U boya gapingizda gapirildiki 1,5 soatlik video. Shunaqaligi 1,5 soat, 1,5 soatdan keyin chiqib ketdi degan nimani qilyapti-da, uni o'sha video olib kutib o'tirishdan boshqa qiladigan ishi yo'qmi? Shuni aytdik bizlar ham. Maqsad bu bizga erishish bo'lgan. Maqsad. Unga ham albatta chora ko'rish kerak. Chunki hozirgi kunda aynan ayollarni zo'ravonlikka uchrash holatlari kundan kun ko'paysa ko'payyaptiki, har xil turdagi, har xil ko'rinishdagi zo'ravonliklar. Men bitta narsani aytib o'tmoqchiman hurmatli ayollarimizga.
zo'ravonlik to'rtta ko'rinishda bo'ladi. Birinchidan ko'rinishini ajratib olish kerak. Qaysi zo'ravonlik? Ha, er-xotinni doimiy bu bayda-chuyda urush janjallari bu zo'ravonlikka kirmaydi. Bu shunchaki maishiy masalalar, talashda tortishdi, konstruktiv hal qildi, chiqib ketdi vaziyatdan. Lekin psixologik zo'ravonlik bor. Bu yillar davomida tahqirlab, oyoq osti qilib, xo'rlab, nima deydi, ruhiy zarba berib, jarohat berib keladi. Lekin hech qatiga qo'l tekizmaydi, lekin psixikani izdan chiqaradi. Bu eng og'ir zo'ravonlik turi hisoblanadi. Ikkinchi zo'ravonlik bu iqtisodiy zo'ravonlik. Bu zo'ravonlik turida ayolni qo'liga pul berilmaydi. Ayol iqtisodiy jihatdan hamma tomondan ramkaga solinadi va u qullik rejimiga o'tkaziladi. Qayerga borsa ham erdan so'raydi, pul so'raydi, noniga ham, oshiga ham, hattoki bolalarning kiyim-kechagigacha ham eridan olish kerak va holanki er nafaqasini ta'minlab qo'yish kerak birinchi navbatda. Uchinchi zo'ravonligimiz bor bu ma'naviy, ya'ni o'sha ayolni bevosita hamma qiziqishlariga, intilishlariga cheklovlar qo'yish. Va yana bitta zo'ravonlik hisobi bor, bu juda ham og'ir zo'ravonlik, bu jinsiy zo'ravonlik turi. Bu jinsiy zo'ravonlikka hozir o'smir yoshidagi qizlarimiz ko'p uchrash holatlari bor, chunki murojaatlardan bilamiz. Boya bitta nimani aytib o'tdilar, men shu bo'yicha bir o'zimni fikrimni bildirib ketaman. Telefon orqali, telegramlar orqali yozishmalar qilib, yigitlarimiz tomonidan qizlarimizga shantajlar qilish holatlari kundan-kun ko'payib boryapti. Nasimjon, siz gapirdingiz, shu gapingizga qo'shimcha qilib ketaman. Bu bugungi kunda juda ham katta bir avj olgan yo'nalish hisoblanadi, ya'ni aloqa vositalari orqali. Eng og'ir turdagi jinoyat, o'sha ham jinoyat nimasida baholanadi, lekin bitta holat bo'lyapti. Jinsiy zo'ravonlikda 3 kunda agar ichki ishlarga ariza bilan murojaat qilinmasa, bu ekspertizadan o'tmaydi va jinsiy zo'ravonlik qilinmadi deb ayol ali qizlar yig'lab-yig'lab qolib ketayotgan holatlari ko'p bo'lyapti. Shuning uchun ham hurmatli ayollarimiz o'sha qizlarni katta qilayotgan paytimizda o'ta ehtiyotkor bo'lib, ularni o'sha dunyoviy tafakkuri keng, shaxsiy fikriga ega bo'lib o'sishlariga yordam berishimiz kerak. Kelinglar, hozir voqeani ozgina buladan eshitdingiz-da. O'sha aynan fojia qanaqa yuz berdi, nima bo'lgan, shuni bir. O'sha kechasi janjal bo'lib chiqib ketdi. Keyin bizlar uyda qoldik. Men, singlim, o'sha nogiron opacham uyda qoldik. Nogiron opachingiz turib yura oladilarmi, o'zlarini epla oladilarmi? Ha, yura oladi, yoladi, yura oladi, faqat kiyimiga qarab turish kerak uni. Dadangiz ketdilar o'zlarining uylariga, sizlar kelganingizdan keyin. Oila kaltaklangan ahvolda edi. To'g'rimi? Gapira olarmidilar? Ha, gapira olardi. O'sha paytda keyin ayamni bir xolobachchasi keldidagini ichki ishlarga ariza berishga olib ketdi. To'g'risi o'sha urib ketgandan keyin ham ayam qo'y bolam, 5ta farzandni onasiman, meni nabiraman bor. Bizlarni ajrashtirmanglar, 23 yillik ro'zg'orim bor. Men hozir bu voqea bo'lgandan keyin borib ariza yozib kelganimdan keyin ham yarashaman, yashayman. Keyinchalik mendan ko'ngli qolib, xafa bo'lib, yoki biror bir gapimiz qochganda yana shu gapni aytmasin, sen o'shanda yozgan eding, deb mendan ko'ngli qolib, xafa bo'lishni xohlamayman erimni, deb o'shanda ham yozmayman degan edi. Lekin qo'yaray qo'ymay, opa, shuncha kalta yegan yetadi, aya, deb biz qo'ymadik. Hozir qadringizni ko'taring. Bir iloj qilib, ichki ishlarga borib ariza yozdirdik. Zafar aka, kichkina qizingizning sizda gaplari bor ekan. Gapir Madina. Asom dada. Ha, Madinjon. Dada. O'g'lim. Iltimos yolg'on gapirmang. Ya, sen unday qilma qizim. Men o'sha narsalarni qo'yib beraman, guvohlaring bor. Ayamni urmayman, urmayman dedingiz, urasiz-ku. Ya, men ayangni qayerda ko'rdim urganimni. Unday vahima qilma. Ayam bizga g'alaba qildi. Bironta qizlaringizda rangida rang yo'q. Bir zavq yo'q, bir quvonch yo'q, bir shodlik yo'q. Bu nima? Bu doimiy zo'ravonlik, janjalli ichida yashagan odam shunaqa bo'ladi. Gapirmang. Siz gapirmang. Siz erkak kishi bo'lganingizda oilangizni sarishta qilib qo'ygan bo'lardingiz.